Assalomu alaykum. Sizlar bilan Shuhrat Xalilov. Bizning bugungi yulduzli suhbatdoshimiz Shohruxxon bo'ladilar. Shohruxxon haqida gapirar ekamiz, bu insonning betakror fe'l-atvori birinchi navbatda har qanday insonni o'ziga jalb qila oladi. Davron Kabulov ta'bir bilan aytganida, hech qachon, hech qayerda, hech kimni g'ibat qilmagan kamdan-kam san'atkorlardan biri. Poytaxt Toshkent va viloyatlarimiz qolaversa O'rta Osiyodan tortib Okean ortidagi Amerika Qo'shma Shtatlarida ham zallarni liq to'ldirib konsert beradigan iste'dodli xonanda. Shohruxxon tabiatdan juda ham kamgap inson hisoblanadi, lekin shunday bo'lsa ham biz bu ijodkorni bugun bizni va sizni qiziqtiradigan barcha savollarga qo'ldan kelgancha javob olishga harakat qildik. Muhtasham Anhor Park istirohat bog'idagi Axilon Karting Centerda bo'lib o'tgan suhbatni e'tiboringizga havola qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan qadrli tomoshabinlar. Bizning Anhor Parkning bugungi yulduzli mehmoni O'zbek estradasining yorqin yulduzi Shohruxxon bo'ladilar. Shohruxxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizga sizni o'zingizni, dunyoyingiz bor. Shu sabab noan'anaviy savollar beramiz sizga. Eng birinchi ko'pchilikni qiziqtirgan savol, deyarli intervyu bermas ekansiz. Buning sababi nimadir? Jurnalistlar sizni ranjitishganmi? Bir safar eslayman, darakchida adashmasam boshqa intervyu bermayman degan gapingizga ham ko'zim tushgan buni bir necha yillar muqaddam. Asl sababi nimada buni? Eng ko'pincha vaqtim bo'lmaydi. Unaqa katta sabab yo'q. Endi ko'pincha vaqtga qaraymiz. Intervyu berish uchun ham qanaqadir o'sha bizni chaqirgan odam bilan fikrimiz bitta joydan chiqishi kerak. Nima deydi endi? Agar gaplashayotganimizda to'g'ri kelsa bir-birimizga o'sha vaqtimizga qarab intervyu yo'q demaymiz. Sizning deyarli barcha qo'shiqlaringiz hitga aylangan. Umuman olimlar o'sha hit yaratilish formulasini hanuzgacha ishlab chiqishmagan. Mana bir necha hitlar muallifi sifatida hit yaratish uchun aynan nimalarga e'tibor qaratish kerak? Mutaxassis sifatida javob berishingizni istardim. Men hit yozadigan mutaxassisman deb o'zimni hisoblamayman. Lekin shu endi nasib qilgani birinchidan har bitta odamga o'zi berilgan bo'ladi. O'sha bir qobiliyat bilan dunyoga keladi-yu odam. Shu narsa menga endi berilgan deb o'ylayman. His qilish, ya'ni o'sha bastakorlar sizga loyihani ko'rsatishganda baribir sizning roziligingiz bu ashula aytilmaydi bilishim. To'g'ri. Shunday ekan, demak siz hitni his qilasiz baribir demoqchi bo'lgan. Ko'pincha o'zimiz yozamiz bizga qo'shiqlar. Yozganda ham chin yurakdan yozsangiz bo'ladi, yurakdan chiqqan narsa yuragiga yetib boradi deyishadi-yu. O'sha niyatni yaxshi qilamiz. Avvalo odamlarga, o'sha tinglovchilarga bir qanaqadir yaxshi kayfiyat, o'sha kerakli paytdagi o'sha kayfiyatni bera olsak, ular shu eshitgan qo'shiqlarimizdan xursand bo'lishsa, o'shanda biz maqsadimizga yetganmiz deb o'ylaymiz. Shu chin qalbdan, chin yurakdan qilamiz. Shu sabab har bir ishni hitga aylanadi demak. Balki endi nasib baribir. Onigoram deb nomlangan taronangiz umuman romantika dunyosining bir madhiyasi deb desak mubolag'a bo'lmaydi. Eshitishimizga qaraganda talabalik yillarida siz mana shu qo'shiqni matnini parta ostidan topib olgan ekansiz. Bu qanchalik to'g'ri ma'lumot? Onigoram sevishganlar madhiyasi dedingiz. Birinchi marta eshitganman bu gapni. Juda ham xursand bo'ldim. Bu haqiqatda oliygohda o'qib yurgan paytimda endi bizda hamma san'atkorlar o'qigan ko'pda joyda va kimnidir shu she'ri partano tegida qolib ketgan ekan. Olib o'qiganimda shunaqa chiroyli she'r ekan, ilhom keldi. Shu qo'shiq o'zidan o'zi yaralib qoldi-da o'sha yerda. Keyin bilsam u do'stimni onalari yozgan ekan. Shu do'stimni qattiq rahmat. Qancha muddat o'tgandan keyin buni bu ma'lumot sizga yetib kelgan? Bu qo'shiq chiqqandan keyin o'sha billa o'qigan do'stim bor. Qo'shiq chiqqandan keyin kelib shuni mana shunaqa bizga tegishli she'r edi deb aytgandan keyin bildim. Ungacha bilmaganman. Rahmatli ustoz san'atkorimiz Muhriddin Xolidovni ko'pgina taronalarni yangicha talqinda ijro etdingiz. Lekin boshqalardan farqli o'laroq sizga qandaydir e'tirozlar kelmadi.
aytaylik, Jo'rayev oilasi ular tomonidan ijro etilayotgan qo'shiqni ijro etilishiga Mr. Ma'lumov yaxshi bilan qarshi. Sizga Xoliqovlar oilasidan hech qanday e'tirozlar bo'lmaganmi va umuman Muhiddin Xoliqovni aynan ijodlarini yangichalar qanday qo'llash g'oyasi qanday yaralgan? G'oyasi yoshlikdan yaxshi ko'rganmiz qo'shiqlarini. Hamma yaxshi ko'rgan. Bir kun kelib baribir o'zim uchun bo'lsa ham shu qo'shiqlarni aytamanmi degan xayol fikr bo'lgan. Keyin shu do'stim Timur Xalikovdan so'raganman, shu qo'shiqni aytsam maylimi? Ya'ni muhimmi, farzandlar. Ha, farzandlardan ruxsat so'raganman, ular menga ruxsat berishgan. Shuna qilib 3 ta qo'shiqlarni kuylaganmiz. Lekin kelajakda yana 2 ta qo'shiqlarni mo'ljallab qo'yganman. Uning uchun ruxsat so'rashim kerak. Muhiddin Xoliqov aslida nazar tutmoqda. Shunaqa. Shohruxxon, sizni kimlardir romantik, kimlardir xayolparast va hattoki telba deb o'ylaguvchilar ham bor ekan. Ya'ni majoziy ma'no. O'zi umuman Shohruxxonni dunyosi nima yoki qanaqa o'zingizdan eshitmoqchi edik ana shu tarafni. Endi payti kelsa romantikli bo'ladi, payti kelsa xayolparast. Payti kelganda umuman boshqacha. Endi men to'g'rimda ko'proq menimcha shu do'stlarimdan so'rash kerak. Qanaqa bola bu? Uni xarakteri qanaqa? Chunki men o'zim to'g'rimda aytib berishim menimcha, ya'ni chetdan qaragan so'ngi ko'proq. Chetdan qaragan, chetdan qaraganga ko'proq yaxshiroq ko'rinadi deb o'ylayman. Men hozir bo'lmasa o'zim pluslarimni yetishni boshlayman. O'zim maqtab ketib qolmay, shuning uchun menimcha do'stlarimdan so'ragan yaxshi. Shohruxxon, ilgari filmlarda tez-tez ko'rib turardingiz. So'nggi yillarda asosan Bollywood qaramaydiz deb o'ylayman. Avvalgi filmlarda ijrochi boshladingiz. Va adashmasam 2-3 yildan beri umuman hech qaysi filmda rol o'ynamayapsiz. Buning sababi va qo'shimcha savolimiz Zebo Navro'zovadan boshqa rejissyor sizga taklif etsa rol ijro etgan qanday qabulasiz shu? Kinoda tushmayotganimning sababi endi men kinoda tushdim, qo'shiq kuyladim va bundoq qaradim, qaysi biri menga ko'proq to'g'ri kelyapti? Qaysi biri ko'proq menga yarashyaptimi yoki o'zimni ko'proq xonandachilikda ko'rdim, lekin nima deydi, aktyorlik taraflama men har birta klipimni kichkina film qilishga harakat qilaman. O'zimni o'sha aktyor sifatida ko'rgan rollarimni o'sha kliplarda ko'rsatib berishga harakat qilaman. Misol uchun siz o'zingizni, men o'zimni misol uchun bunaqa rolda ko'ryapman, shunaqa rol o'ynardim deb o'zimga aytsam, qo'shiq to'g'ri kelib qolsa, shu rolni o'sha klipda ssenariy qilib o'ynashga harakat qilaman. Baribir nima deydi, aktyorlikdan uzoqqa ketmasligi to'g'ri kelyapti, chunki menga baribir yoqadi bu narsa. Ikkalovi bir-biri bilan nima deydi, chambarchas bog'liq. Shu kliplarimda o'sha narsalarni chiqarib yuboraman. Demak, sizga ssenariyni kutib o'tirmasdan o'zingiz istalgan ko'nglingizdagi rolni ijrochiga qaratib qo'yasiz. Nafaqat kliplaringizda, balki konsertlaringizda ham sezamiz. Deyarli har bitta qo'shiq sahnalashtirilgan. Sahnalashtirilganda ham juda ham me'yorga yetib, katta did bilan sahnalashtirilgan. Demak, buning sababi mana bu yerda ekan. TikTok degan narsa paydo bo'ldi. Siz ham faol foydalanuvchilardan birisiz. Mana shu TikTok umuman musiqa industriyasini butunlay o'zgartirib yubordi. Ya'ni o'sha pravila igri deyishadi, rus tilida. O'yin qoidasini butunlay, hattoki xorijning man degan san'atkorlari ham o'sha TikTokga qarab o'sha klipdagi raqs sahnalari, har xil o'sha trendga aylanib ketishi kutilayotgan xatti-harakatlarni, ya'ni hisoblashni boshlashdi, qo'pol qilyapti. Bizning o'zbek shou biznesida aytarli bu narsa sezilmayapti. Ya'ni bizning san'atkorlar istashmayapti TikTok bilan hisoblashni. Yoki yana o'sha qo'pol qilyapti, tan olishmayapti. TikTok haqida umumiy fikringiz va uni O'zbekistondagi kelajak. TikTok haqida fikrimmi? Endi men o'zi TikTokga endi kirdim. Juda ham qiziqarli narsalari bor. Bu bir yengillik,
yangi narsa. Baribir hammamiz sekin-sekin shu TikTokka o'zlashtirib, baribir ko'pchilik TikTokda o'sha Instagramga o'xshab hamma uni foydalanishni boshlaydi deb o'ylayman. Madiman, bu yengilik mi? Zaman o'zgaryapti. Kelajagi ya'ni qanday ko'rasiz shu O'zbek show biznesida TikTok kelajagi? To'g'ri, bu temada men o'ylab ko'rmaganman, chunki TikTok hali unaqa yaxshi tushunmayman. Lekin shu Instagram singari u ham bir o'rnini topadi va undan keyin yana yangi nimadir chiqadi. Undan keyin yana yangi nimadir chiqadi. Shunaqa yengilik bir yangi narsa deydi. Xullas, hamma zamonni o'zini kerakli prilojeniyasi bo'ladigan shunaqa. Qani, shou qo'shiqlaringiz aksariyati disko stilida. Masalan, unchalar bo'lsan, aylanadi. Gulo va hokazo. Repertuaringizda yangicha uslublardan foydalanish niyati yo'qmi? Aytaylik, dubstep, twerk, trap shunga o'xshash. Qandaydir sizga an'anaviy, noodatiy bo'lgan yo'nalishlar ijod qilish. Men boya aytganimdek, o'zim yoqtirgan qo'shiqni birovga boshqa odamlarga ravo ko'raman. Menga shu yo'nalish yoqqanligi uchun shu yo'nalishda biz ishlayapmiz, lekin yengillik qilishga harakat qilamiz har doim. Agar shunaqa qo'shig'imiz chiqsa, bizga yarashsa, yo'q demaymiz. Yangi DJ'lar to'g'ri o'sha o'zicha mix qilishadi, lekin aynan o'zingizdan mualliflik hali unday taronalar chiqmagan, ya'ni noodatiy yo'nalishda. Harakat qilganmiz. Unaqa qo'shiqlarimiz ham bor, lekin hali oxirgacha yetmaganligi uchun hozircha kutishga to'g'ri keladi. Eshitishimizcha bolalikda 9 ta maktab tanishtirgan ekansiz. Umuman bolalikni qanday xotirlaysiz? Xon bolalik qanday kechgan? 8 ta maktabda o'qiganman. 8 ta. Biz yoshlikda ko'p ko'chardik. Uydan uyga ko'p ko'chganligimiz uchun maktab ham almashishga to'g'ri kelardi. Bitta partada uxlab, ikkinchi maktabda uyg'onardim, boshqa maktabda. Endi bu ham bir qiziqarli jarayon bo'lgan, chunki maktabga endi kelasiz, bolalar bilan urushib, talashib, kaltaklayib, endi o'rtoq bo'lib sinfga kirishib ketganingizdan keyin boshqa maktabga ketilardi. Yana hammasi boshdan boshlanardi. Lekin bu men uchun hozir o'ylab qarasam menga foydaga bo'lgan, chunki o'tdi qiyinchiliklarni yengib o'tishga to'g'ri kelgan. Oldin maktablar boshqacha bo'lgan, hozirgidan ko'ra nima deydi? Bir armiyaga o'xshagan bir narsalar bo'lgan. Oldin lekin bu narsa menga yana ham ko'proq kuch bergan hayotga. Ko'p yordamlantirishda. Albatta, ko'p qiyinchiliklarni yengib o'tishga yordam bergan bu narsa menga. Bu turfa gullar klipingizda Charlie Chaplin obrazini gavdalantirdingiz. Nega aynan Charlie Chaplin obrazi? Bu qandaydir sizga yaqinroq obraz bo'lganmi yoki kimga sifat? Shu boya aytganimdek, o'zimni qaysi bir rolda ko'rishni istaganimga qarab o'sha klipni g'oyasini qilamiz. Qachondir baribir Charlie Chaplinni ijro etaman degan bir istak. Menimcha shu o'qish davrlaridan qolgan. Ancha yil o'tib, mana shu rolni ijro etishga harakat qildim, lekin ko'pchiligi yoqdi. Hattoki ko'pchilik Charlie Chaplinni kinolardan olib, o'zingga klip qilibsan-da degan gaplarni eshitdim. Bu menga xursandchilik baxsh qildi, chunki demak o'xshabdi. Azgina bo'lsa ham o'xshabdi degan fikr keldi. Xursand bo'ldim. Qisqa va eng so'nggi savolimiz. So'nggi bergan konsert dasturingiz, ya'ni bugungi xalqaro do'stlik saroyidagi taxminan qaysi sanaga rejalashtirilgan premyerasi? U montaj jarayonida so'nggi konsertimiz. U montaj jarayonida qachon chiqishini to'g'risini u bitgandan keyin bo'ladi, chunki hozircha noma'lum. U bizga o'zimizga yoqish kerak birinchi, keyin sizlarga taqdim qilamiz. Shunali, Shohruxxon tashrif uchun rahmat, juda ham qimmatli vaqtingizni ayab.
takdimimizni qabul qilganingiz uchun sizga cheksiz tanoshingiz so'rayman. Rahmat. Kelgusida ijodingizni omad tilab qolamiz. Muxlislarga tilaymiz. Marhamat. Hammasiga muxlislarimiz, tinglovchilarimizni hammalariga omad tilaymiz. Dunyodagi yaxshi, chiroyli, ezgu niyatlarimizni tilaymiz. Har doim bor bo'linglar, bizni xursand qilib, biz ham sizlarni xursand qilib yuraylik. Rahmat. Rahmat. G'alati javob bo'ldi. Tak, boshla. Hozir 3 ta savol qoldi. Keyin siz kirib kelasiz, to'g'rimi? O'shani o'qib bilan qo'yamiz, hozir. Kinoligi gapligidan boshlaymiz, kirib kelasiz. O'sha mana gapida men kirib kelaman, siz o'shangiz.